Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi заказ пресс imiz tayyor bo'ldi. Buning размер iga keladigan bo'lsa, 1.40 ga 2.60 bo'ldi. Bu bugungi sanangiz 2025-yil 12 mart kuni, Xudo xohlasa, Isuzu'ga jo'natamiz Surxondaryoga. Мокрый asfalt bo'ldi. Заказ bilan ishlandi bu пресс imiz. Ramlari швеллер. 1 tonna 200 ko'taradigan resorlar, traktor press resorlar, amortizatori, hamma narsasi bor. Mana yangi lasetti balonlar bilan, mana yangi lasetti bor. Крылья juda ham baquvvat. Mana bu yerda yana kuzov nomeri, bu yerda бирка si, mana KAMAZ шаровой deb aytiladi. KAMAZ шаровой bilan yana mana elektromontajlari qilingan. Mana oldi ochiladigan. Mana oldi ochiladigan bo'ldi. Решётка si olinib qo'yiladigan. Buni размер i 1.40 ga 2.60 bo'ldi размер i. Shu заказ bilan tayyorlandi. Kimga shunaqa press kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Mana bu yerda. Mana hozir Toshkentga jo'natamiz. Mana oq пресс imiz, Xudo xohlasa, Toshkentga ketadi. Bu hozir Largus tortib ketadi. Mana. Oq пресс imiz Toshkentga, mana bu Xorazmga. Bundan bugun, Xudo xohlasa, успеть qilsak, topshiramiz. Mana bu yerda yana bitta пресс imiz, oq пресс imiz Xorazmga. Hozir buni ham jo'natamiz mana. Oq пресс imiz Xorazmga. Ha, пресс imizni ham jo'natamiz hozir. Xudo xohlasa. Kimga shunaqa пресс lar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Layk bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.